bilim. Bazıları kalası, para kalpak yerinde. Ben de Rumi balası, iya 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 kalpakım. Bilim para kalpakım, iya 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 kalpakım. Bilim para kalpakım. Assalamualaikum. Karşınızda Ulfatlar Can olsun. Ey, yaxşı bolda etib qoygan ey. Bular turandı ki, mən də çıxdım da oylab duru da hazır. Ey, assalamu aleyküm. Biz üçüncü orunda olgan da xursan bol edigən Agrolife'nin muhlisləri. Ye, ye, Humayun. Agrolife'nin muhlisləri nəmə ki biz üçüncü orunda olsak xursan bol edi. Ha, indi ikinci orun bizgə qaldı xursan bol edi da. Ey, assalamu aleyküm. Bacalarının muhlisləri. Jahongir Fozuljonov zo'r aytgani. Jahon akam zo'r aytgani qo'shig'ini shalola zo'r aytgan haqiqiy qo'shig'ini. Ey, muhibullar tushungin. U bojalar katta-ku, bular hali lalaku. Ya, assalomu alaykum. Bugun biz finalga chiqsak xursand bo'ladigan Stamatning muxlislari. Ye, ye, Jahongir. Biz sahiy o'zlarini jamoasi turib, biz finalga chiqsak xursand bo'ladimi? Ha, endi ular ham meydik, biz ham meydik. Bu hali paddeshga qovurishar deyapman nima? Ya, assalomu alaykum. Biz sahnaga chiqqanda xursand bo'ladigan shovvozlarning muxlislari. Ya, deyma, biz chiqsa shovvozlar muxlisi nima xursand bo'lish kerak? Endi muxlislar ahvolimizni ko'rib turibsan-ku. Valla bugün finalga chiqish uchun sahnada zo'r-zo'r ideyalar, zo'r-zo'r sahna ko'rishlar bo'lishi kerak. Bangillatishimiz kerak. Ha, zo'ri bor. Zo'r tayyorlab kel. Uka, hali e'lon qil. E'lon qil. Tasavvur ko'ramiz, Umarbek Rahmonqulovning mikrofoni kalta bo'lsa qanaqa bo'ladi? Chorak final 3-chi o'yin men boshladim. Ey bola, men yaqinda uylandim-ku. Va ro'zg'orga tuz bor, tuz. Shuni olmayapman. Ey, nimaga? Va peshonadagi sho'r yetyapti. Ey, Jahongir aka, bahorda sumalak qilasizlar-ku? Ashinga tosh olmang. Nimaga? O'tingizda toshingiz bor-ku. Ey, bolalar, mana men Toshkent non shahriligiga rostdan ham ishonch hosil qildim, haqiqatdan non shahri ekan. Ey, nimaga? Kelganimizdan beri faqat noyib yuribmiz-ku. Ey, bir oyga qancha ketyapti? 2,5 million yetyapti. Bollar, ideyani zo'ra. Qanaqa? Boshqacha bunisi. E'lon qil. Iya, bo'l. Tasavvur ko'ramiz, Umarbek Rahmonqulov tishimi kalta bo'lsa qanaqa bo'ladi? Yarim final 3-chi o'yin men boshladim. Bora. Ey bollar. Va chorak finaldan o'tib yarim finalga borib chiqdik, mana to'g'rimi? Rektorga oldiga borib biz yarim finalga o'tdik desa ishonmayman. Ya, ha, to'g'ri shaman, shaman. Ey, shunga yuzi bilan bizga qo'shib zamdekanni berib yubordi, mana marhamat zamdekan. Qani, kutib olinglar, zamdekanimiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz domla. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ana, videolar olyaptimi? Olyapti, olyapti. Zo'r TV'ga chiqamiz-a? Chiqamiz, chiqamiz. Aniq-a? Aniq. Bo'lmasa sizlarga bitta yangilikni aytib qo'yaman. Va bizdan oldin chiqqan Stamat jamoasi bor-ku. Shularni biz tayyorladik. Yana bitta yangilik. Mana Agrolife jamoasi agar bugun yutqizib bersak, ketishimizni pulini ko'tarar ekan, lekin biz bunga qarshimiz. O'shaning uchun bu bolalar hammasi mashinalar tashqari tayyor qilib qo'ydi, bundan keyin anchayin ketaveramiz. Demak, Ulfatlar jamoasi o'z sahna ko'rinishlarini boshlash uchun ketdi! Manchi. Siz ham yuring, nomlasiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda biz sahna ko'rinishimizni boshlaymiz. Demak, bizda ilk sahna ko'rinish tasavvur qilamiz, 500 yildan so'ng arxeologlar, quvnoqlar va zukkonlarning mashhur insonlarini o'rganishayotgan ekan. Ko'ramiz. Bolalar, mana sizlar bilan bugun ajoyib eksponatlar bilan tanishamiz. Bu odam 500 yil oldin qivoziga o'zining ajoyib hissalarini qo'shgan Umarbek Rahmonqulov. Chorak final 4-o'yin va
Barchamizga ma'lumki, quvnoqlar va zukkolar juda ham mashhur insonlar boshlovchilik qilgan. Arena tasavvur qilib ko'raylik, quvnoqlar va zukkolar finali Andijonda bo'lsa-yu, boshlovchisi ham Andijonning chapani yigiti bo'lsa qanday bo'ladi? Ko'ramiz. Yeah, mayli. Assalomu alaykum. Sizlar ma'da o'tirib o'ylab turgandirsizlar-da. Bu ma'dagi bardak bu qirg'iz bu. Ishonga bir vaqtingizlar bo'lsa-da, endi erik masala menday qilib chapiqib tura olasizlar. Bu bolalar bari bo'ri kelib shu tayyorlanaverib ma'ne bo'ldi-da. Chiqish sahnaga. Bu kulminatsiyasi kelyapti, qarash. Men senlarni bugungi mana jippillashlaringni, mana tuturug'i yo'q qiliqlaringni endi shularni baholab boraman, u ada o'tirgan hakamlar tanishtirib turaman-da. O'tiribdi, achki taqib, aqlli deya qo'yib olib, atini men. Atini men ati? Bobur Bobomurod. Ha, mana shu bobu aka jo'g'inim o'zim akamsiz o'ma lekin. Bu aka boru, Alisher Navoiyni to'g'ridan to'g'ri izlashdi. Yomon yozadi lekin bori. Endi mana shu aqlli akamiz opa jonim. Mavlud opa. Opa jonim. Bu opam o'zi. Siz borku qizini tumorisiz. Ali, nima dedi? Ko'zmin chog'isiz. O tashkilliklar atatdi. Nima kulon deydimi? O'shanaqasiz opa. Aga mabodo zerikib qolgan bo'lsa, men xizmatda ma'da. Mo tomondan akam o'tiribdi, radmi o'zimi, kirovni akam. Bu akam bir paytlar QVZ'ga chiqqanda, keyin xoh desa senga o'xshagan tuturug'i yo'qlar, qoyil, qoyil. Bekzat aka, akajon, xizmatdamiz. Endi asosiy joyi. Qirg'izini opoddasi boru. Opoddasi. Olimxonjon Bek bu o akajonim o'zimi. Olim aka bilan hammasi biladi. Bizni territoriyada ikkita mashhur xon bo'lgan. Bittasi Xudoyorxon Rahmonli, ikkinchisi Olimxon aka. Endi mabodo Xudoyorxon Rahmonli akamiz shu yerda bo'lganlarida Olimxon akadan keyingi o'rinda turardi-da. Tanishib olishgan bo'lsang, birinchi shartda senlar tayyorgarlik ko'rganingizcha o'sha eski gaplarimiz. Ilohi amin. Xudo hammasini ko'rib turibdi. Alloh. Biz shartimiz so'ngida nima demoqchimiz? Bir chiroyli rivoyat bilan tugatmoqchimiz. Qadimda asal purush bilan sirka purush yonma-yon savdo qilishar ekanda, asal purushda oldida bitta ham klient yo'qmishu, sirka purushda minglab klientlari bor ekan. Bundan asabi buzilgan asal purush donishmandga borib, holatni tushuntirsa, bu donishmand borib, betakaga o'xshab, betakaga gapiragan bola ekanda, bo'g'ri. San debdi, bu asal sotganing bilan tiling zahar, shuning uchun klienting yo'q. Sirka sotadigan tili bilan odamlarga asal ulashyapti debdi. Men bu gapim bilan nima demoqchiman? Yomon shirin gapirasiz Umar aka. Rahmat, sizlar bilan ulfatlar jamoasi bo'ldi. Andijon davlat tibbiyot institutining ulfatlar jamoasi, Guldor Asqarsagilov.